muslima ayolning vazifalari ikkinchi fasl muslima ayolga xos sifatlar uning huquq va burchlari dinimizning musulmon ayolga bergan ne'matlaridan biri bu libos hisoblanadi alloh taolo tomonidan andozasi tafsiflab berilgan bu odmi libos ayollarni ham tashqi ham ruhoniy ta'sirlardan himoya qiladi ularga xotirjamlik baxsh etadi ayollarning libosi juda go'zal va o'ziga xosdir shuningdek erkaklarga ham o'ziga munosib kiyimlari bo'lib uni ayollar kiya olmaydilar agar ularning liboslaridagi alloh taolo belgilab bergan xususiyatlar aralashib ketadigan gə bo'lsa bu insoniy fitratga salbiy ta'sir qiladi ayollar erkakcha kiyimlarda o'zlarini xuddi ulardek his eta boshlaydilar bu ularning latofatini poymol qiladi ayollik sifatlaridan uzoqlashtiradi muslima singlim siz alloh taoloning shariatida kelgan ayollarga xos kiyimlarni yaxshi tushunib undan og'ishmay amal qilishingiz lozim o'z huquqlaringiz sharafingizni mahkam tuting ularni erkaklarning hislatlariga aralashtirib yuborishdan ehtiyot bo'ling muslima ayolning boshqalardan ajralib turadigan jihatidan birinchisi bu uning libosi hisoblanadi biz quyida mana shu haqida suhbatlashamiz libos ayolning erkaklarnikidan tubdan ajralib turuvchi libosi bo'lib u ayol uchun maxsus tayyorlangan qulay qilib tikiladi keling muslima ayolning libos borasidagi axloqi haqida shayx muhammad sodiq muhammad yusuf rahmatullohi alayhining ko'rsatmalariga quloq tutamiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ayollarni mo'tadil ravishda ziynatlanib atir upalar bilan lozim topilgan joylarda xushbo'ylanib yurishga targ'ib qilganlar ammo shu bilan birga zebu ziynat orqasidan quvib haddan oshishdan shariatga xilof ish qilishdan qattiq qaytarganlar ana shunday man qilingan ishlar qatoriga ayol kishining sochiga boshqa sochni ulash va ulatish yasama hol qo'yish va qo'ydirish qoshni ingichka qilib terish va terdirish tishlarning orasini sun'iy ravishda ochish va ochtirish yuzning rangini butunlay o'zgartirish uchun turli vositalar bilan yuvish va yuvdirish kabi amallar ham kiradi mo'mina muslima ayollarga bu ishlarni qilishlari ham boshqalarga bajartirishlari ham mutlaqo mumkin emas bularning barchasi jamiyatda behayolik shahvoniy buzuqlik fahsh gap so'zlar jinsiy axloqsizlik va zino tarqalishining oldini oladigan choralardir ushbu ilohiy tadbirlarga bandalar chin ixlos bilan amal qilgan taqdirdagina jamiyat mazkur iflosliklar va ijtimoiy kasalliklardan pok bo'ladi ummu salama roziyallohu anhodan rivoyat qilinadi jilboblarini o'zlariga yaqin qilsinlar oyati nozil bo'lganidan keyin ansoriylarning ayollari qora rangli kiyim yopinib xuddi boshlarida qarg'a o'tirgandek sokinlik bilan chiqdilar abu dovud rivoyat qilgan ushbu rivoyat ilk islomiy davrning shonli ayollari insoniyat tarixi sahifalariga o'z ismlarini oltin harflar bilan yozishga musharraf bo'lgan islom ummatining shonu sharafi bo'lgan yer yuzini islom nuriga to'ldirgan birinchi islomiy davlatni barpo qilishda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bilan birga o'z hissalarini qo'shgan buyuk momolarimizning ko'plab qahramonlik namunalaridan birini vasf qilmoqda yana o'sha kishidan rivoyat qilinadi asmo binti abu bakr roziyallohu anho nabiy sollallohu alayhi vasallamning huzurlariga yupqa kiyim bilan kirdi bas u zot undan yuzlarini o'girib oldilar va ey asmo ayol kishi hayz ko'radigan bo'lganidan keyin undan mana bu va mana bundan boshqa joyi ko'rinmasligi kerak deb ikki kaftlari va yuzlariga ishora qildilar ikkisini abu dovud rivoyat qilgan ushbu hadisi sharifdan mo'mina ayolning kiyinishi haqidagi masalaga oid bir necha hukmlar olinadi birinchi mo'mini muslima ayollarning kiyimlari yupqa bo'lmasligi shart tagidan badan ko'rinib turadigan kiyim satra avratga kirmaydi ulamo ahli bunga o'zi qalin bo'lsa ham torligi uchun badanni vasf qilib turadigan kiyimlarni ham qo'shadilar shu o'rinda asl muslima ayollarning kiyinishi borasida naqadar hasos va allohning shariatiga amal qilishda haris bo'lganliklarini ko'rsatuvchi bir misol keltirsam abdulloh ibn zubayr roziyallohu anhu keksayib qolgan ko'zi ojiz onasi asmo binti abu bakr roziyallohu anhoga bir mayin kiyim hadya qilganlarida u zot qo'llari bilan kiyimni ushlab ko'rib buni o'ziga qaytarib beringlar chunki bu kiyim badanni vassvf qiladi ya'ni ko'rsatadi dedilar ikkinchi musulmon erkaklar ochiq sochiq açıks. noshar'iy kiyinib yurgan ayollar qarshilaridan chiqsa ularga qaramaslik chorasini qilishlari lozimligi uchinchi ki shar'iy kiyinish boshqa shar'iy takliflarga o'xshab qizlar balog'atga yetganidan so'ng farz bo'lishi to'rtinchi yuz va ikki kaft muslima ayollar uchun avrat emasligi muslimalar yuzlarini va ikki kaftlari nomahramlarga ko'rinishi tufayli gunohkor bo'lmaydilar bu jumhur ulamo jumladan hanafiy molikiy va shofeiy mazhablarning ittifoqidir albatta o'sha paytda yuz va ikki kaft zebu ziynatsiz bo'lishi va fitna xavfi bo'lmasligi shart ibn umar roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi nabiy sollallohu alayhi vasallam kim manmanlik ila kiyimini sudrab yursa qiyomat kuni alloh unga nazar solmas dedilar shunda ummu salima ayollar etaklarni qandoq qiladilar dedi bir qarich tushirib oladilar dedilar u zot undoq bo'lsa oyoqlari ochilib qoladi dedi u bir ziro tushirib oladilar undan ziyoda emas dedilar u zot Ziro o'rtacha 2 qarich uzunligidagi o'lchov birligi avval o'rganib o'tganimizdek musulmonlar manmanlik ila kiyimlarini osiltirib yerga sudrab yurishdan qaytarilganlar bu amr erkaklar uchun ham ayollar uchun ham ekan ammo ayollarga satr ishi qattiq ta'kidlanganidan mazkur hukmda ularga xos chegara belgilangan ekan ushbu ayollar uchun xos hukmning shariatga kiritilishiga payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning zavjayi mutahharalardan birlari ummu salama onamiz sababchi bo'lgan ekanlar